Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun siz bilan iqtisod nazariyasi fanidan navbatdagi video darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz iqtisodiy o'sish. Iqtisodiy o'sish mavzusi quyidagi 4 rejani o'z ichiga oladi. Birinchisi, iqtisodiy o'sishning mazmuni va turlari, iqtisodiy o'sishning omillari va ko'rsatkichlari, iqtisodiy o'sish modellari, milliy boylik tushunchasi va uning tarkibiy tuzilishi. Jamiyatda ijtimoiy, iqtisodiy va boshqa barcha muammolarni hal qilishning asosiy yo'li bu milliy iqtisodiyotning barqaror rivojlanishi va iqtisodiy o'sishga erishishidir. Aholi farovonligining oshib borishi ham pirovard natijada iqtisodiy taraqqiyot va o'sish darajasi va sur'atlariga bog'liq bo'ladi. Mamlakatimiz iqtisodiyotning turli sohalari, tarmoqlari va hududlarida puxta asoslanib amalga oshirilayotgan keng qamrovli islohotlar natijasida yildan yilga barqaror o'sib borayotganini, mustaqil taraqqiyot yo'lining yo'nalishi naqadar to'g'ri tanlanganligini ko'rsatib turibdi. Xo'sh, iqtisodiy o'sish o'zi nima? Iqtisodiy o'sish bu bevosita yalpi ichki mahsulot mutlaq hajmining va aholi jon boshiga to'g'ri keladigan miqdorning o'sishi, sifatning yaxshilanishi va tarkibining takomillashuvini ifodalaydi. Iqtisodiy o'sish bilan iqtisodiy rivojlanish o'rtasida farqli tomonlari mavjud. Iqtisodiy o'sish bu faqat yalpi ichki mahsulot hajmi bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, iqtisodiy rivojlanish esa ham iqtisodiy o'sish, ham aholi turmush darajasi, inflyatsiya darajasi, mamlakatning budjet holati, ishsizlik darajasi kabi muhim makroiqtisodiy ko'rsatkichlar bilan izohlanadi. Iqtisodiy o'sishni ifodalovchi ko'rsatkichlar o'z o'rnida bir qator kamchiliklarni ham olib keladi. Ularning asosiylari quyidagilardan iboratdir. Birinchisi, mahsulot sifatining e'tiborga olinmasligi, ya'ni ishlab chiqarish jarayonining jadallashuvi natijasida mahsulot sifatiga emas, balki uning soniga qaratib ketishidir. Ikkinchisi esa xalq farovonligini belgilay olmasligidir, ya'ni mahsulot hajmining oshishi bir qatorda xalq farovonligini belgilab bermaydi. Uchinchisi esa iqtisodiy o'sishda eng muhim salbiy ta'sirlardan biri va hozir kecha kunduzida juda ham katta global muammolarni keltirayotgan kamchiliklardan biri bo'lib, bu atrof muhitdagi o'zgarishlarni hisobga olinmasligidir. Ya'ni ishlab chiqarish jarayonining rivojlanishi natijasida atrof muhitga yuqori darajada ekologiyaga zarar keltiruvchi chiqindilarning tashqariga chiqishi hisoblanadi. To'rtinchisi esa o'z o'rnida uchinchi kamchilik bilan bevosita bog'liq bo'lib, ya'ni ishlab chiqarishning inson salomatligiga ta'sirini hisobga olinmasligidir. Ya'ni atrof muhitning o'zgarishi inson salomatligiga salbiy ta'sirini izohlab beradi. Iqtisodiy o'sish surati quyidagi formula orqali aniqlanadi. Yalpi ichki mahsulot joriy davridan yalpi ichki mahsulotning bazis davri ayrilib, yalpi ichki mahsulot bazis davriga bo'linadi hamda 100%ga ko'paytiriladi. Mamlakatimizda olib borilayotgan keng qamrovli iqtisodiy islohotlar natijasida 2010-2019 yillarda yalpi ichki mahsulot ko'rsatkichlari 2010 yilda 8.5% tashkil etgan bo'lsa, 2019 yilga kelib 5.9% tashkil etganini ko'rishimiz mumkin. 2018 yilga nisbatan pasayish tendensiyasini ko'rsatgan bo'lsa, 2019 yilda esa bu ko'rsatkich birmuncha o'sganini ko'rishimiz mumkin. Iqtisodiy o'sishning turlariga keladigan bo'lsak, iqtisodiy o'sish o'z o'rnida 2 turga bo'linadi. Ya'ni iqtisodiy o'sishning ekstensiv turi va iqtisodiy o'sishning intensiv turi. Iqtisodiy o'sishning ekstensiv turi bunda iqtisodiy o'sishga ishlab chiqarishning avvalgi texnikaviy asosi saqlanib qolgan holda ishlab chiqarish omillari miqdorining ko'payishi tufayli erishiladi. Natijada esa samara o'zgarmaydi. Ya'ni aytaylik, mahsulot ishlab chiqarishni 2 hissa ko'paytirish uchun ishlab chiqarish omillari miqdori 2 barobar ko'paytirish lozim. Sodda qilib aytganda, mavjud korxonalar bir qatorda o'rnatilgan uskunalar quvvati, miqdori va sifati, ishchi kuchining soni va malaka tarkibi bo'yicha xuddi shunday yana korxona qurilishi lozim. Ekstensiv rivojlanishda agar u sof holda amalga oshirsa, ishlab chiqarish samaradorligi o'zgarmay qoladi. Iqtisodiy o'sishning intensiv turi esa turli sharoitlarda mahsulot ishlab chiqarish miqyoslarini kengaytirishga, ishlab chiqarish omillari sifat jihatdan takomillashtirish,
yanada ilg'or ishlab chiqarish vositalarini va yangi texnikalarni qo'llash, ishchi kuchi malakasini oshirish, shuningdek, mavjud ishlab chiqarish potensialidan yaxshiroq foydalanish yo'li bilan erishiladi. Intensiv yo'l ishlab chiqarishda jalb etilgan resurslarning har bir biridan olingan samaraning pirovard mahsulot miqdorining oshishiga, mahsulot sifatining o'sishiga o'z ifodasini topadi. Real hayotda esa ekstensiv va intensiv omillar sof holatda alohida-alohida mavjud bo'lmaydi, balki muayyan uyg'unlikda bir-biri bilan qo'shish tarzida bo'ladi. Shu sababli ko'proq ustuvorlik ekstensiv va ustuvor intensiv iqtisodiy o'sish turlari haqida so'z yuritiladi. Iqtisodiy o'sishning omillari va ko'rsatkichlariga keladigan bo'lsak, iqtisodiy o'sish omillari 3 turga bo'linadi. Birinchisi taklif omillari. Taklif omillari quyidagi 4 iborat. Ya'ni tabiiy resurslarning miqdori va sifati, ishchi kuchi resurslarining miqdori va sifati, asosiy kapital, asosiy fondlarning hajmi, texnologiya va fan texnika taraqqiyotidir. Ma'lumki, yalpi ichki mahsulot ishchi kuchi, kapital va tabiiy resurslarning funksiyasi hisoblanadi. Ya'ni yalpi ichki mahsulot ishchi kuchi sarflari, kapital sarflari, tabiiy resurslar sarflari. Bu funksional bog'liqlikdan kelib chiqqan holda iqtisodiy o'sishni belgilab beruvchi har bir omilning samaradorligini ifodalovchi xususiy ko'rsatkichlar keltirib chiqarish mumkin. Demak, bular quyidagilardan iborat. Birinchisi, mehnat unumdorligi. Mahsulot ishlab chiqarish hajmining ishlab turgan ishchilar soniga yoki ular tomonidan sarflangan jonli mehnat miqdoriga ish kuni, ish soati va hokazolar nisbati. Ikkinchisi, mehnat sig'imi, jonli mehnat sarflarining mahsulot ishlab chiqarish hajmiga nisbati. Uchinchisi, kapital samaradorligi, ishlab chiqarish mahsulot hajmining unga sarflangan kapital xarajatlarga nisbati. To'rtinchisi, kapital sig'imi, kapital xarajatlarining mahsulot ishlab chiqarish hajmiga nisbati. Beshinchisi, tabiiy resurslar samaradorligi, mahsulot ishlab chiqarish hajmining qo'llanilgan tabiiy resurslar miqdoriga nisbati. Oltinchisi, resurslar sig'imi, tabiiy resurslar sarflarining mahsulot ishlab chiqarish hajmiga nisbati. Va yettinchisi, ishchi kuchining kapital bilan qo'llanganlik darajasi, ya'ni ishlab chiqarish jarayonida qo'llanilgan kapital hajmining ishchi kuchi miqdoriga nisbati hisoblanadi. Iqtisodiy o'sishning tahlil qilishda yuqorida ko'rsatib o'tilgan ko'rsatkichlardan tashqari yana keyingi qo'shilgan ishlab chiqarish omillari unumdorlik ko'rsatkichlari ham muhim ahamiyat kasb etadi. Bu ko'rsatkichlar boshqa omillar sarfi o'zgarmagan holda har bir alohida omil sarfining qo'shimcha o'sishi ta'sirida mahsulot ishlab chiqarish hajmini qo'shimcha o'sish hajmini belgilab beradi. Ya'ni birinchisi keyingi qo'shilgan mehnat unumdorligi, ikkinchisi keyingi qo'shilgan kapital unumdorligi, uchinchisi keyingi qo'shilgan tabiiy resurslar unumdorligi. Bu ko'rsatkichlar yalpi mahsulot ishlab chiqarish umumiy hajmining o'sishida har bir omilning hissasini namoyon quyidagicha formulada aniqlanadi. Iqtisodiy o'sishda keyingi omil bu taqsimlash omillari hisoblanadi. Ishlab chiqarish salohiyatidan maqsadga muvofiq foydalanish uchun nafaqat resurslar iqtisodiy jarayonda to'liq jalb qilinishi mumkin, balki juda samarali ishlatilishi ham zarur bo'ladi. Real mahsulot 2 asosiy usulda ko'paytirilishi mumkin. Birinchisi, resurslarni ko'proq hajmini jalb etilishi va ulardan ancha unumli foydalanish yo'li bilan. Real mahsulotni o'sishini aniqlab beruvchi omillarga esa quyidagilar kiradi. Ya'ni ular 2 iborat bo'ladi. Mehnat sarflari, ularga band bo'lgan ishchilar soni, ikkinchisi ishlagan kishi soatlarining o'rtacha miqdori, ikkinchisi esa mehnat unumdorligi, ya'ni ularga texnika taraqqiyoti, kapital qo'yilmalar hajmi, ta'lim va malaka tayyorgarligi, resurslar joylashtirish samaradorligi boshqa omillar. Bular esa o'z o'rnida ishlab chiqarishni real hajmini tashkil etadi. Iqtisodiy o'sish ko'rsatkichlari 2 ko'rsatkichda namoyon bo'ladi. Birinchisi natural ko'rsatkich, ikkinchisi qiymat ko'rsatkichi. Natural ko'rsatkich bular mahsulot xususiyatidan kelib chiqqan ko'rsatkichlardir. Ya'ni 10 dona mashina 20 tonna yoki masalan 50 kg meva yoki masalan sabzavotlar 40, 50, 60, 70 shunga o'xshash hajmdagi ishlab chiqarilgan mahsulotlar hajmi kiradi. Ikkinchisi esa qiymat ko'rsatkichi. Bular mahsulot xususiyatidan qat'iy nazar
pulda ifodalangan ko'rsatkichlar hisoblanadi. Ya'ni yena, dollar, so'm, yevro shunga o'xshagan pul birliklari. Ushbu ko'rsatkichlarning ham o'z o'rinda ijobiy va salbiy tomonlari mavjud bo'ladi. Natural ko'rsatkichning ijobiy tomoni aniq natija beradi va inflyatsiyaga berilmaydi. Ya'ni ularni hisoblashda aniq natijaga erishishimiz mumkin bo'ladi. Salbiy tomonlari esa har bir ishlab chiqarilgan mahsulotlar va ko'rsatilgan xizmatlar har xil o'lchov birliklarida belgilanishidir va ularda yagona ko'rsatkichga birlashtirish imkoniyati mavjud emasligi va shu bilan bir qatorda ular universal emasligidadir. Qiymat ko'rsatkichlarining salbiy tomoni noaniq ko'rsatkichda bo'ladi va pulda ifodalanganligi uchun ular inflyatsiyaga ta'sirchan bo'ladi. Ijobiy tomoni esa barcha tovarlar va xizmatlar albatta pulda o'lchanadi va ular universal ko'rsatkich hisoblanib, iqtisodiy o'sishni aniqlash mumkin bo'ladi. Iqtisodiy o'sishning qiymat ko'rsatkichlari, ya'ni yalpi ichki mahsulotning mutlaq hajmi va uning o'sish sur'atiga, ya'ni ushbu ko'rsatkich mamlakatdagi iqtisodiy salohiyatni aniqlashga yordam beradi. Ikkinchi o'rinda yalpi ichki mahsulotning jon boshi hisobiga to'g'ri keladigan miqdori va uning o'sish sur'ati mamlakat va mintaqalardagi aholining turmush darajasini taqqoslashda qo'llaniladi. Uchinchisi esa yalpi ichki mahsulotning iqtisodiy resurs xarajatlari birligi hisobiga to'g'ri keladigan miqdori va uning o'sish sur'ati, ya'ni bu ko'rsatkichdan iqtisodiy samaradorlikni baholashda foydalaniladi. Navbatdagi rejamiz esa bizda iqtisodiy o'sish modellari. Iqtisodiy o'sish modellari iqtisodchi olimlarning iqtisodiy o'sish sur'atlarini, omillarini o'rganish hamda ularning kelgusidagi natijalarini bashorat qilish borasidagi tadqiqotlari pirovardida turli iqtisodiy o'sish modellarini yaratishga olib keldi. Bu modellar mazmuniga ko'ra bir-biridan farqlansa-da, ularning asosida ikkita nazariya, ya'ni ishlab chiqarishning klassik, keyinchalik neoklassik nazariyasi hamda makroiqtisodiy muvozanatning keyinchalik neokeynsiyan nazariyalari yotadi. Avvalambor biz sizlar iqtisodiy o'sishning neoklassik nazariyasi haqida gaplashib o'tamiz. Hozirgi zamon iqtisodiyoti nazariyasida bu masala bo'yicha shakllangan nazariyalar asosan ikki yo'nalishda ajratish mumkin. Birinchisi klassik nazariya, ikkinchisi neokeynsiyan nazariya. Bu nazariyalar klassik nazariya asoschilari bo'lib Alfred Marshall, Leon Varras va Milton Friedmanlar hisoblanadi. Bu yo'nalishdagi nazariyalar asosida o'z-o'zini tartibga soladigan bozor iqtisodiyoti mexanizmlari, ya'ni erkin raqobat, narx, talab va taklif mexanizmlarining hamda ishlab chiqarish omillaridan unumli foydalanib, ishlab chiqarish hajmini to'xtovsiz oshib borishga shart-sharoit yaratadi va ta'minlaydi deb ko'rsatadilar. Iqtisodiy o'sish nazariyasi bo'yicha iqtisodiyotda davlat aralashuvi juda ham cheklangan bo'lishi kerak degan fikrni bildirgan Milton Friedman pul emissiyasi va muomaladagi pul hajmini yiliga eng kamida 3% oshirib borib, talabni kuchaytirish va shu orqali iqtisodiy o'sishni ta'minlash mumkinligini ko'rsatib beradi. Iqtisodiy o'sish tahlil qilishda neoklassik nazariyalari quyidagi shartlarga asoslanadilar. Birinchisi, mahsulot qiymati barcha ishlab chiqarish omillari tomonidan yaratiladi. Ikkinchisi, ishlab chiqarish omillarining har biri o'zining keyingi qo'shilgan mahsulotlariga tegishli ravishda mahsulot qiymatini yaratishda hissasini qo'shadi. Shunga ko'ra, bunga javoban barcha keyingi qo'shilgan mahsulot teng keluvchi daromad ham oladi. Uchinchisi, mahsulot ishlab chiqarish va buning uchun zarur bo'lgan resurslar o'rtasida miqdoriy bog'liqlik mavjud bo'ladi. To'rtinchisi esa ishlab chiqarish omillarining erkin tarzda amal qilishi hamda ular o'rtasidagi o'zaro bir-birini o'rnini bosish imkoniyatlari ham mavjud bo'ladi. Ushbu neoklassik nazariyalar esa o'z o'rnida neoklassik modellarni yaratadi. Neoklassik model ko'p omilli model hisoblanib, amerikalik iqtisodchi Douglas va matematik Cobb tomonidan yaratilgan bo'lib, ular ishlab chiqarish funksiyasini asos qilib olishadi. Cobb Douglas modelida ishlab chiqarish hajmining o'sishi, ishlab chiqarishning turli omillarining ulushi aniqlashga harakat qilib, u quyidagicha ifodalanadi. Ya'ni elastiklik koeffitsienti bir ko'rsatkich miqdorining o'zgarishi natijasida boshqa bir ko'rsatkich miqdorining o'zgarish darajasini ifodalaydi. Shunga ko'ra alfa koeffitsienti kapital sarflarining 1% ga o'sishi, ishlab chiqarish hajmining bir necha foizga o'sishi koeffitsienti esa
ishchi kuchi sarflarining 1% o'sishi ishlab chiqarish hajmining bir necha foizga o'sishini ko'rsatadi. Alfa va betaning yig'indisi ishchi kuchi va kapital sarflarining bir vaqtning o'zida 1% o'sishi ishlab chiqarish hajmining bir necha foizga oshishini ko'rsatadi. Keyinchalik Kop Douglas'ni ishlab chiqarish funksiyasini Gollanda iqtisodchisi Jan Tiberman yana takomillashtirib, unga yangi omil, ya'ni texnika taraqqiyotini kiritdi. Natijada ishlab chiqarish funksiyasi formulasi quyidagi ko'rinishni oldi. Ishlab chiqarish funksiyasiga vaqt omilining kiritilishi endilikda nafaqat miqdor, balki texnika taraqqiyoti atamasi ham uyg'unlashuvi, sifat o'zgarishlari, ishchi kuchi malakasining o'sishi, innovatsiya jarayonlarining kuchayishi, ishlab chiqarishni tashkil etishning takomillashuvi, jamiyat miqyosida ma'lumotlilik darajasining oshishi va boshqalarini ham aks ettirish imkoniyatini berdi. Navbatdagi iqtisodiy o'sish omillari bu Neo-Keynes nazariyalari hisoblanadi. Ushbu modelni asoschisi bo'lib Jon Maynard Keynes hisoblanadi. Ya'ni uning fikricha barqaror iqtisodiy o'sishning muhim omili samarali talabni rivojlantirish va uning tarkibini takomillashtirish zarurligini, buning uchun esa davlat va xususiy investitsiyalarni ishtirokini, davlatning makro darajada iqtisodiyotni tartibga solishda faol ishtiroki zarurligini ko'rsatadi. Keynes nazariyasi investitsiyalarni ko'paytirib, yalpi talab va uning ta'sirida iqtisodiy o'sishga ta'sir ko'rsatishga qaratilgandir. Iqtisodiy o'sishning keynescha modeli makroiqtisodiy muvozanatning keynescha nazariyasini rivojlantirish va unga tanqidiy yondashish natijasida vujudga kelgan va ularning asoschilari bo'lib Harrod va Damarlar hisoblanadi. Birinchisi, ular neoklassik modeldan farqli o'raroq bir omilli model hisoblanadi. Ya'ni bu modelda milliy daromadning o'sishi faqat kapital jamg'arishning funksiyasi hisoblanib, kapital samaradorligiga ta'sir ko'rsatuvchi ishchi kuchi bandligini oshishi, fan texnika taraqqiyot yutuqlaridan foydalanish darajasining o'sishi, ishlab chiqarishni tashkil etishning yaxshilanishi kabi boshqa omillar nazaridan chetda qoldiriladi. Ikkinchisi, ishlab chiqarish kapital sig'imi ishlab chiqarish omillari narxlarining nisbatiga bog'liq bo'lmay, faqat ishlab chiqarishning texnik sharoitlari orqali aniqlanadi. Neo-Keynescha modelda investitsiyalarning o'sishi iqtisodiy o'sish va uning sur'atlarini belgilovchi omil hisoblanadi va u bir tomondan milliy daromadning o'sishiga imkoniyat yaratadi. Ikkinchi tomondan esa ishlab chiqarish quvvatlarini kengaytiradi. Iqtisodiy o'sishning keynescha modeli makroiqtisodiy muvozanatning keynescha nazariyasi rivojlantirish va unga tanqidiy yondashish natijasida vujudga kelgandir. Bu modellar orasida ingliz olimi Harrod va matematik Damarning iqtisodiy o'sish modellarini e'tiborga molik hisoblanadi. Ya'ni ularning nazariyasiga ko'ra, pul daromadlarining qo'shimcha o'sishi, ya'ni talab, ishlab chiqarish quvvatlarining qo'shimcha o'sishi, ya'ni taklifga teng bo'lishi kerak bo'ladi. Bu tenglik esa formula tarzi yozilsa, u quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Iqtisodiy yuqorida sanab o'tgan iqtisodiy o'sish nazariyalaridan tashqari yana quyidagi iqtisodiy o'sish nazariyasini ham berib o'tishni ma'qul deb ko'rdim. Demak, ular iqtisodiy o'sishning muhim nazariyalaridan biri bo'lib, bu Nobel mukofoti sovrindori amerikalik iqtisodchi Simon Kuznets nazariyasidir. U rivojlangan mamlakatlarda iqtisodiy o'sish tarixini o'rganib, yuqori samarali texnologiyalarni qo'llash asosida uzoq muddatli davrlarda xo'jaliklarning aholi uchun zarur bo'lgan turli xil tovarlar va xizmatlarni yaratib berish qobiliyatini oshirib borish zarurligini ko'rsatadi. Bunday o'sishni ifodalash uchun bir necha yo'nalishli ko'rsatkichlar tizimidan foydalanishni zarur deb hisoblaydi. Ya'ni, birinchisi, aholi jon boshiga to'g'ri keladigan daromadlarning o'sish sur'ati, ikkinchisi, ishlab chiqarish omillari unumdorligining yuqori sur'atlar bilan o'sishi, uchinchisi, iqtisodiy tarkibiy tuzilishning tez o'zgarishi, to'rtinchisi, ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy va mafkuraviy o'zgarishlar tezligi, beshinchisi esa iqtisodiy o'sishning xalqaro masshtabidir. Simon Kuznetsning iqtisodiy o'sishga berilgan ta'rifi va tavsiya qilgan ko'rsatkichlarini shu narsa ayon bo'ladiki, u iqtisodiy o'sish bilan iqtisodiy taraqqiyotning mazmunini chalkashtirib yuborgandir. Bu esa uning kamchiligi hisoblanadi. Navbatdagi iqtisodiy o'sish nazariyasi Rostov Olds Whitmanga tegishli hisoblanadi. U iqtisodiy o'sish bosqichlari bilan bir qatorda jamiyatning tarixiy evolyutsiyasini ham yaratishga harakat qilgan.
Rostov jamiyat va iqtisodiyot boshqarmasi aniqlashdi 3 belgiga, ya'ni texnika taraqqiyoti darajasi, ishbilarmonlik darajasi faolligi, iste'mol darajasiga bo'ladi. Mana shu belgilarga qarab Rostov iqtisodiy taraqqiyotining tarixiy jarayoni 5 bosqichda bo'ladi. Ya'ni an'anaviy yoki sinfiy jamiyat iqtisodiyotning jadal sakrab o'sishi uchun shart-sharoitlar yaratiladigan bosqich, 3-uchinchisi jadal rivojlanish bosqichi, yetuklikka yo'l va 5-uchinchisi umumiy ravishda aholi iste'molining yuqoriligini ta'minlaydigan bosqichga bo'lib o'rganadi. Iqtisodchi olimlarning iqtisodiy o'sish sur'atlarini, omillarni o'rtasidagi hamda uning kelgusidagi natijalarini bashorat qilish borasidagi tadqiqotlari, nazariyalar pirovardida turli iqtisodiy o'sish modellarini yaratishga olib keladi. Navbatdagi rejamiz milliy boylik tushunchasi va uning tarkibiy tuzilishi. Milliy boylik bu nima? Milliy boylik insoniyat jamiyati taraqqiyoti davomida ajdodlar tomonidan yaratilgan va avlodlar tomonidan jamg'arilgan moddiy, nomoddiy, intellektual va tabiiy boyliklardan iboratdir. Milliy boylik tarkibi quyidagi 3tadan tarkib topadi. Ya'ni moddiy boyliklar, nomoddiy boyliklar va tabiiy boyliklar. Demak, quyidagi rasmlarda sizlar har uchala boylik tarkibini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Moddiy buyumlashgan boylikni tarkibiy qismlari quyidagilardan iborat. Ya'ni ishlab chiqarish xususiyatlaridan xususiyatlardagi asosiy kapitallar, kapital, ya'ni fondlar, no ishlab chiqarish xususiyatidagi asosiy kapitallar, aylanma kapitallar, tugallanmagan ishlab chiqarishning moddiy buyumlashgan qismi, moddiy zaxiralar va ehtiyojlar, aholining uy, tomorqa va yordamchi xo'jalikda jamg'arilgan mol-mulklari kiradi. Moddiy buyumlashgan boylikning o'sishiga ta'sir qiluvchi omillar quyidagilardan iborat. Birinchisi, jamg'arish normasining ortishi, mehnat unumdorligining oshishi, ishlab chiqarish samaradorligining ortishidir. E'tiborlaringiz uchun